2014 yılda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinamiz 30% kraskasi bor. Balonlar esa ko'rib turganingizdek o'rta holatda balon qismlari. Aga pozitsiyasi 1-2 qilingan. Xo'p, demak 1.5 motor, rul gidravlika, akkumulyator yaxshi holatda, gaz o'rnagan avtomashinamizga. Sizlarga ham zarar endi, mayli. Aka, buni motori yaxshimi? Avtolemaydimi? Hadovchi. Hadovi ham yaxshi holatda, o'zingiz avtomashinangiz, xullas. Xo'p, salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Salonlari obshivka qismlari ham yaxshi holatda qarab qo'yishgan, oyna ko'targichi, elektronika, chimli polik, nelonum, o'rindiqlar ham yaxshi holatda avtomashinamizda. Zavodskoy bar, mexanika korobka, Malibu rul, elektronik tizimlari bilan monitor bor. Xo'p, audio sistemasi ham yaxshi holatda. Probega 320 000 kilometr atrofida yurgan avtomashinamiz. Xo'p. Aka, bu gaz balon temirmidi? Temir. Gaz balon temir. Narxini qancha deyapsiz? Ochildimi? Ochilmadimi? Hozir bosib boraman. Ochildimi? Kalitda emasmi? Ochilyaptimi? Kalitini. Bo'ldi, gaz balon temirmi? Gaz balon temir. Gaz balon temir. Zapaska tam krat kulch bor, ha? Hamma narsasi bor. Aka, narxini qancha deyapsiz? 7000. 7000 dollar kam bor, ha? Xudo xolasi yo'lda qilib kelishtirib beramiz, ha? Aka, bir 5500 berasizmi? Xudo xolasi, naqdga. Bozordamiz, aka, nima qilamiz? 5500 ga. Xaridori bor, xudo xolasi. Naqdga sotib olishadi. Realni bozorda qancha baho qilishdi bermadingiz? Xolis aytingchi. Xolis aytingchi. Ustida baho qilishdi bermadim. 6000 ga bermadingiz, ha? Demak, bermagan narxingizni berasizmi, xo'p? 6000 ga. 6000 ozroq qo'shgan inson bilan kelishib qolishingiz mumkin. Bo'ldi, aka, telefon raqamingiz 88 lik. Ha, 88 lik. 256 256 82 82 82. Lasetti avtomashinamiz 2011 ga 2012 kraskasi top toza. Xo'p, balonlari esa o'rta holatda balon qismlari, lekin yana anchagina xizmatini qiladi. Ozroq tishlari yemirilibdi. Xo'p, kalpak diskasi bilan birgalikda. Aka, yaqinroq yib olasiz. Xo'p. 1.8 motor, rul gidravlika, akkumulyator yaxshi holatda. Qo'y. Bo'ldi. Xo'p, konditsioner barcha qulayligi bor. Gaz o'rnagan avtomashinamizga. Aka, buni motori yaxshimi? Motori yaxshi. Avtolemaydimi? Yo'q. Hadovchi. Hadovlar yaxshi. Hadovi ham yaxshi holatda. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Salonlari. Xo'p, demak, polik, nelonim, chexollari o'rta holatda. Zavodskoy bar, mexanika korobka, Lasetti rul. Audio sistemasi ham o'ziniki. Zavodskoy. Aka, probegi 285 000 kilometr yurgan avtomashinamiz. Xo'p, pardalari bilan birgalikda. Gaz balon temir. Xo'p, zapaska, damkrat kluch, hamma narsasi bor avtomashinamizda. Aka, bu narxini qancha deyapsiz? 8000 dollar kam bor, ha? Xo'p, aka, qancha atrofda kelishamiz? 6000 naqdga berasizmi? Xudo xolos, xaridor bor. Aka, xo'p deng, baraka ustiga 6000 ga. Hozir bilasiz, pul topish oson emas. Bilasiz, ko'rib turibsiz. Nima qilamiz? Hozir mashina. Realni bozorda qancha baho qilishdi bermadingiz? 7600. 7600 dollarga bermadingiz, ha? U xaridor ketdi baribir, 7500 tekkiz. Nima qilamiz? Xaridorni ko'ramiz. Kelishib qolasiz, xudo xolasa. Xo'p, variantga ham berasizmi? Yo'q, naqdga. Faqat naqdga. Telefon raqamingiz 93. 93. 980. 81 27. 1 27 22.
2009 yılda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinamiz. Kraskasi top-toza. Aka o'tiramiz. Balonlari esa o'rta holatda avtomashinamizning balonlari. Xo'p. Adashmasam 2-chi pozitsiya. Eshik qismlari yaxshi holatda. Elektronik oyna ko'targichlar. Polik, nelonim. Chexollari esa bu ham yaxshi holatda. Chexol qismlari, demak, chexol polik bor. Zavodskoy bar, mexanika korobka, Lacetti rul. Xo'p. Audio tizimi o'ziniki. Magnitofon. Aka probega 187 000 km yurgan avtomashinamiz. Xo'p. 18 motor, rul gidravlika. Xo'p, gaz o'rnagan. Konditsioner, barcha qulayligi bor avtomashinamizni. Aka buni motor yaxshimi? Motor zo'r. Avtolemaydan. Qadovchi. Qadovlari ham zo'r. Qadovi ham yaxshi holatda. Demak, avtomashinamizda hech qanday xarajat yo'q, ha? Endi esa gaz balonini ko'ramiz. Gaz balon temir. Zapaskasi bor. Tagi bu tarafi shumka qilingan. Taglari butun holatda avtomashinamizni. Damkrat yo'q. Demak, xo'p. Hamma yo'q yaxshi. Aka narxini qanchalayapsiz? Narxi 7000 ga tushib beraman. 7000 dollar ham bor, ha? Xudo xolasi yo'lda qilib kelishtirib berasiz, aka. Aka bir 5500 atrofida kelishamizmi? Naqdga xudo xolasi, nima qilamiz? Oldingizmi? Narxini so'rmay ketaver, 7000 ham bor. Realni bozorda qanchaga bermadingiz? Biz kanalimiz orqali kelishib qo'yamiz. Chunki sizga telefon qilib boshingiz ortishmaydi. 7000 ham bor ekan, chiqarib yuboring, bo'ldi qolimiz. Bo'ldi, telefon raqamingiz? 94. 446 77-71. Navbatdagi Lacetti avtomashinamiz 2012 yılda ishlab chiqarilgan, kraskasi top-toza. Xo'p. 18 motor, rul gidravlika, 1-chi pozitsiya, konditsioner, barcha qulayligi bor. Gaz o'rnagan avtomashinamizga. Xo'p. Balonlari esa ko'rib turganingizdek yangi holatda balon qismlari. Aka buni motor yaxshimi? Zo'r motor. Avtolemaydimi? Qadovchi. Qadovlari ham zo'r. Qadovi ham yaxshi holatda. O'zingizning avtomashinangiz. Ha, 80 000 km yurgan. Salonlari. Xo'p. Polik, nelonim yo'q, chexollari esa yaxshi holatda. Bir bor. Audio sistemasi o'ziniki. Avtomashinamiz 80 000 km yurgan deyishyapti. Xo'p, 90 raqam. Hozir buni hujjatlarini ham so'rab bilamiz. Gaz balon temir. Zapaskasi adashmasam tushmagan, yangi holatda turibdi. Xo'p, tagi esa ko'rib turganingizdek. Damkrat kuluch yo'q. Aka narxini qancha deyapsiz? Narx 8,5 mingga. 8,5 ming dollarga ham bor-a. Xo'p, aka qancha atrofda kelishamiz? 8 ming. 6 ming atrofida kelishamizmi? 8 mingga o'tsa beradi. Realni bozorda qancha baho qilishni bermadingiz? 8 ming. 8000 baho qilishni bermadingiz, uni tepasida kelishib qolasiz. Aka variant ham berasizmi? Yo'q, yo'q. Faqat naqdga. Telefon raqamingiz 99 978 978 66 66. Gentra avtomashinamiz 2014 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi top-toza. Balonlari esa yangi holatda, balon qismlari. Xo'p. 1.5 motor, rul gidravlika, Delcor akkumulyator, gaz o'rnagan avtomashinamizga. Xo'p,
Aga bunun motoru yaxshi mi? Motorlar zor. Avtomobil yemaydi mi? Hadova uchun. Hadovlar ham zo'r. Hadova ham yaxshi holatda. Aka bu avtomashinamiz qancha yurgan hozir? 103000. 103000 km yurgan. Demak motor ochilmagan. Yo'q. Yaxshi holatda. Zo'r holat. Bu saqlangan mashinami? Yiliga nisbatan hech qancha yurmadi to'g'risi. Yo, ishga uygami? Shunaqa ishga uygami. Xo'p, salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Salonlari. Bo'lik. Nilonim bor. Jihozlari esa yaxshi holatda. Bir zavodskoy bor, mexanika korobka. O'zining ruli. Audio sistemasi esa Pioneer, Pioneer magnetofon. Xo'p. Gaz balon temir. Damkrat kuluch zapaski hamma yog'i bor avtomashinamizda. Xo'p. Aka narxini qancha deyapsiz? 8.5 ming. 8.5 ming dollar ekan bora. Xo'p, xudo xolisi yo'lda qilib kelishtirib beramiz aka. Xo'p, aka, realni bozorda qancha baho qilishdi bermadingiz? Xolis ayting-chi. 8 ming bermadingiz. O'sha atrofida kelishib qolasiz. Variant ham berasizmi aka? Yo'q, naqd. Faqat naqdga. Telefon raqamingiz 99 99lik 978 66 46. 2014 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinamiz. 15% kraskasi bor avtomashinamizda. Balonlari esa ko'rib turganingizdek yaxshi holatda balon qismlari. Xo'p. İkinci pozitsiya 1.5 motor, konditsioner barcha qulayligi bor, rul gidravlika, Delcor akkumulyator, gaz o'rnagan avtomashinamizga. Aka, bu motor yaxshimi? Yaxshi. Avtomobil yemaydimi? Hadovchi. Hadova ham yaxshi holatda. Bu 15% kraskasi asosan qayerda bor? Orqa grillda bor, oldi grillda. Ha, orqa qanotda kraskasi bor, oldi qanotda qaysi birida? Bu tarafmi yoki bu tarafdami? Nargi tarafda kraskasi bor-a? Strashni emasmi? Yo'q. Ichiga o'tmagan. Bo'ldi aka. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Salonlari. Xo'p. Polik, nelonim. Jihozlari divan jihozdan yaxshi holatda. Xo'p, bar bor, mexanika korobka. Cobalt o'zining ruli. Xo'p. Probegi esa hozir so'rab bilamiz, probegini. Aka, probegi 150 ming km yurgan, ha? Aka, narxini qancha deyapsiz? 7.5. Gaz balon temir. Xo'p, zapaski damkrat kuluch hamma yog'i bor. Demak, 7.5 ming dollar kam bor, ha? Xudo xohlasa, yo'lda qilib kelishtirib berasiz, aka. Xo'p, qancha atrofga kelishamiz? Bir 6000 tekisga berasizmi, aka? Xaridor naqd, 12 viloyatdan telefon qilishadi. 6000 tekis, nima qilamiz? Demak, 6000 ozroq qo'shgan inson bilan kelishib qolasiz. Xudo xolasa. 7000 ha. Realni bozorda qanchaga bermadingiz, xo'p? Xolis aytingchi. Hali baho qilishgani yo'q, demak 6000 bilan 7000 orasida kelishib qolasiz. Bo'ldi aka, telefon raqamingiz 99. 99lik 390 3 97 74. Lacetti Cruze avtomashinasini so'ragan yurtdoshlarimizga yili nechida aka? 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti Cruze avtomashinamiz. Kraskasi mana shu taraf. Ikki eshigida kraskasi bor. Xullas, 6-chi pozitsiya, barcha qulayligi bor avtomashinamizda. Balonlari ko'rib turganingizdek, xo'p, 15 li balon juda ham yaxshi holatda, tishlari yemirilmagan, AMG diskalar bilan birgalikda o'ziga yarashgan holatda. Xo'p. 1.6 motor, 4-chi pokoleniya gaz o'rnagan avtomashinamizga. Konditsioner, barcha qulayligi bor, avtomat korobka, Atlant akkumulyator. Xo'p, aka, buni motori yaxshimi? 2000 yurmadi hali motor bo'lgan. Ha, demak yaqinda motor qilgansiz. Hadova uchun. Yo'q. Hadova ham yaxshi holatda. Aka, bu yon tarafdan udari bormi? Udar.
Tumaytta. Bu taraf iki iki eşikli kraska bor deyapsiz. Udar bormi? Chizib ketgan. Strashni emasmi? Chizilgan. Ha, ichiga o'tmagan, ha? Bo'ldi, aka, hol. Salonlarini ko'rib o'tamiz. Demak, avtomashinamiz tonirovka qilingan. Bu yerda mana elektronik tizimlari, oyna ko'targich, bakovoyi ligirovka qismi. Xo'p. Nikelli eshik ochqichlar. Polik, nel olim yo'q. Kojinni chexol. O'rindiq ligirovka qismi. Xo'p. Zavodskoy bar. Avtomat korobka mana azizlar. O'zining ruli. Xullasi, abagrev va barcha qulayligi bor. Avtomashinamizda hattoki lyuklar ham bor. Aka probegi 202.000. Xo'p, lyuklar bor, 202.000 km yurgan avtomashinamiz. Xo'p, orqasini ochamiz. Aka, orqasini ochib yuborasiz. Adashmasam pultda, xo'p. 50 raqam 090 raqamlari bilan birgalikda gaz balon temir. Hop, zapaska damkrat kuluch hamma narsasi bor. Aka, bu avtomashinamizni narxini qancha deyapsiz? Beraverasiz. Qancha deyapsiz? Ayting, aka, aytmasangiz qaydan bilamiz? Ha, 8000 dollar ekan bor-a. Xo'p, qancha atrofda kelishamiz? 6000 berasizmi, aka? Naqdga 6000 ga? O'zi ikkita olaman. Xursandchilik bilan. 6000 dan o'zi ikkita olaman. Bo'ldi, aka. Realni bozorda qanchaga bermadingiz, xo'p? Hal baho qilishgan yo'q. Aytilmaydi. Qiziqqanlar o'zi aytadi. Bo'ldi, aka, xo'p bo'pti. Demak, 6000 tepasida kelishib qolasiz, xudo xolasa. Xo'p, variantni ham berasizmi, aka? Beraveraman. Qarab turing. 1000 dollar pul bor inson telefon qiladi. 3 yil davomida kelishib qolasiz. Variantdagi narxini o'zingiz kelishib olasiz. Necha yilga? 3 yilga. Qanchaga berasiz, xo'p? Yo, qanchaga berasiz, xo'p? Bizdagi bog'imizmi, yo'qmi, xudo biladi. Bo'ldi, aka, aytingiz, qanchaga berasiz? Qancha muddatga, xo'p? Turavering, 5 oy. Aytingiz, uzoq muddatga bermaysiz. Ya, uzoq. Bo'ldi, aka, telefon raqamingiz? 4lik. 94lik. 625. 625. 354. 3454, ha? Mana azizlar, navbatdagi Cobalt avtomashinamiz 2018 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p. Balonlar esa ko'rib turganingizdek yangi holatda. Xo'p. Bu mana bu o'zini kalpak diskasi bilan. Xo'p, kraskasi bu avtomashinamizni mana shu orqa bagajning mana shu qismida kraskasi bor. Lekin ichiga o'tmagan deyishyapti. Buni esa o'zingiz kelib ko'rib olasiz. Ikkinchi pozitsiya. 1.5 motor. Rul gidravlika, Atlant akkumulyator, gaz o'rnagan, konditsioner, barcha qulayligi bor avtomashinamizda. Xo'p. Aka, bu qancha yurgan avtomashinamiz? Probega 15000 yurgan. Ha, 15000 km yurgan. Saloni polik, nel olim yo'q, jihozlari esa yangi holatda, zavoddan qandoq chiqqan bo'lsa, o'shandoq turibdi. O'zini ruli, jihozi bilan mexanika, audio sistemasi. Xo'p. Probegi 15000 atrofida. Xo'p, orqasini ochib yuborasiz. Xo'p. Gaz balon temir, ha? Gaz balon temir. Bo'ldi. Xo'p, aka, narxini qancha deyapsiz? 9.5. 9.5 dollar ekan bor, ha? Xudo xolasa yo'lda qilib kelishtirib berasiz, aka. Aka, realni bozorda qancha baho qilishdi bermadingiz? Endi uni aytaveringchi, aka, xolis. 8.5 ga berdim. Ha, 8.5 dollarga bermagansiz, o'sha atrofida kelishib qolishingiz mumkin. Aka, variantga ham berasizmi? Yo'q. Faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 90lik. 90lik. 279. 279. 83 18. 83 18, ha? 18.